Semichka sotganmiz. Ana shu ko'chaga xo'jayinimni dializga pul qilaman deb o'tirsamda, kechasi 2 soat yo 3 soat uxlaydim, soat 4 ga yaqin uxlasam, soat 8 da dializga olib ketaydim, yurolmay qolgan. Narsalarimni yig'ishtirib, charchab kirishga, podvalimga kirib uxlashga borsam, xo'jayinim ko'rpani tishlab, ingrab bolalarimni uyg'otib qo'ymay deb yig'laydi-da. Keyin xo'jayinimni yig'laganiga chidolmay, ey Xudo, agar jon kerak bo'lsa, meni jonimni ol, lekin xo'jayinim hayotga qaytsin, tuzalib ketsin deb Allohga nola qilib kechalari bilan yig'lab chiqqanman. Baqirganman bor ovozim bilan. Yurolmay qolgan, karantinlar bo'lib qoldi, arqamga ko'tarib yurganman. Endi ko'zim bunaqa emasdi. Ana ko'tarib yuraverganimdan ko'zim to'r pardalari yirtilib ketgan zo'riqqandan. Mayli, men bundan hech nolimayman. Allohga ming shukr qilaman, 3 ta bolamni baxtiga, o'zimni baxtimga xo'jayinim hayotga qaytdi. Bundan bildimki, har bitta qiyinchilikni ketida bir yaxshilik bor. Alloh har birimizni sinayotgan, azob berib, dard bilan, lekin hammasi yaxshilikka. Chiroyli sabr qilsak, Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi.